Assalomu alaykum jigarlar, yaxshimisizlar, tinchmisizlar, ishlar bo'lyaptimi? Xo'sh, bugun men sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam ko'p odam o'zbeklar masalan Ultimate Royal'da ko'rayotgan bo'lsanglar, top reytinglarda turibdi. Masalan, mana hozir top 1da Rapar Baron turibdi. Oldin sektor turuvdi. Undan oldin To'fon turuvdi. Nima unaqa yo'q qoldi desanglar, prям men bu Eronliklar mashina band tashyapti. Buni ko'rsanglar, nima unaqa qotdi desanglar, endi bilmadim-ku. Shunaqa qilib ular teaming qilib, bir-biriga o'zbeklar paddeshka qilib, shunaqa kuchayib ketyapti deb o'ylab band tashyapti. Endi biz ham qolib ketmaylik endi. Mana bu yerda Ultimate Royal'larni o'stiribdi, buyuk jangda. Bu o'zbekcha turganiga. Xo'sh, mana o'sha Ultimate Royal'da mana 531 mana bu shikoyat degan joy turibdi. Shikoyat degan joyda yana tepasida shikoyat turibdi. Mana bu g'arazli hamkorlik degan joy turibdi. O'shani bosamiz. Uni bosgandan keyin mana bu gap обязательно yozamiz. Team up free kill. Обязательно mana shu narsani jo'natamiz. Ketdi. Mana bu ketdi. Endi bitta bu emas. Bu o'zini birinchi akkaunti, bu ikkinchi akkaunti. Ikkinchi akkauntidan tashyapti. Biz просто qarab tura olmaymiz bunaqa narsaga. Mana bu yerda statistika turadi, mana bu. Mana bu yerdan kirsanglar, statistikani bosasizlar. Mana bu yerda reytingli degan joyda buyuk jang mana Ultimate Royal'niki. Mana bu yerda shikoyat turibdi. Mana boyagida mana shu g'arazli hamkorlik degan joy bor. Endi o'zbekcha qilib qo'yganman men. Bu yoqqa ham yana team up free kill. Buni ham jo'natamiz. Endi bitta faqat Eronliklar emas, arablar ham tashyapti. Mana bu galchkasi bor. Mana bunaqa streamerlar ham tashyapti. Endi biz bunga просто qarab tura olmaymiz. Endi o'zbeklarga maksimalniy darajada paddeshka qilishimiz kerak endi. Bo'lmasam bo'lmaydi. Hamma zo'r igroklar, hamma youtuberlar ban yeb ketsa, endi bu nechesniylik deb o'ylayman. Обязательно ko'rgan bo'lsanglar shu videoni, sizlar ham shunaqa qilib tashlab qo'yinglar. O'zbeklarga paddeshka bo'ladi deb umid qilaman. Hammaga rahmat jigarlar. Addushi.